Assalomu alaykum. Bugun sizlarga 1 tonnali motorlarimizni, 500 kiloli motorlarimizni obzorini qilib beraman. Manzil Qo'qonda joylashgan. Bizning magazinimizda har xil turdagi assortimentlar bor. Elektronli mashinalarimiz, 1 tonnali kabinalarimiz, tritsiklarimiz, tomli, tomsiz variantlari, benzinli motorollerlarimiz ham bor. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Dastlabki xizmatimiz vodiy bo'ylab tekin. Birma-bir hozir ko'rsatib o'taman. 1 tonnaligimizda eng hadava ketib turgan modeli Drongo firmaniki. 6 ta akkumulyator qo'yilgan, miya motori 1800 deb bo'ladi. Faralari to'rttali, Damas balon tushadigan. Buni narxini $980 deyapmiz, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Ikki xil rangi sotuvda bor, mokriy, qora rangi. Ikkinchi motorolimiz 1 tonnalikda eng oxirgi chiqqan vipiskasi, akkumulyator miya motori eng kattasidan qo'yilgan bo'ladi bularga. Ikki xil rangi sotuvda bor. Oldi faralari to'rttali, jidkis tormozli bo'ladi. Borti bularga nisbatan bir qarich baland bo'ladi. Asosiysi akkumulyatori 72 likdan 6 ta qo'yilgan bo'ladi. Miyasi 2000, motor 1800 bo'ladi. Bitta zaryad bilan 60-70 km yuradi, 1 tonnagacha yuk ko'taradi. Komplegida kaska jilet, damkirat balon kulishlari bor. Buni narxini $1130, vodiy bo'ylab dastlabki tekin. Buni narxini 980, vodiy bo'ylab dastlabki tekin. Garantiyalarigacha bor, akkumulyatorlar yil yangisidan qo'yib beramiz. Bu motorolimiz Vasat Motors. Bu ham hozirda eng hadava ketib turgani. Oldi dugalari katta qilib ishlangan, faralari bittadan ko'p. 512 Damas balon tushadi bunga. 3 xil rangi bor. Mokriy, qora, ko'k ranglari sotuvda bor. Hozirda bu ham eng hadava ketib turgani. Tiyagalari qo'yilgan bo'ladi, balonlari palovozli. Zapaska balonlarigacha bor. Orqaga ham tegasi qo'yilgan, faralari ledli. Sedinkasi tushadi, orqada odam o'tirib ketsa ham bo'ladi. Kolonkalarigacha bor. Bortini tayin ochib ko'rsataman. Profillari 6 tali bo'ladi. 4 ta resort, 4 ta amortizator qo'yilgan bo'ladi. Akkumulyatorlar yil yangi 72 likdan 6 ta, miyasi 2000 lik bo'ladi. Buni narxini $1100 vodiy bo'ylab dastlabki ekan. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar, har xil rangidan bor. Bu motorolimiz Cavallo firmaniki. Akkumulyatori 68 likdan 6 ta, miya motor 1800, jidkis tormozli bo'ladi. Borti bir qarich qo'shilgan, bunga ham tiyagalari bor. Kaska jilet kolonkalari bor. Buni narxini $1060 qilib beramiz, vodiy bo'ylab dastlabki ekan. Bu motorolimiz ko'pchilik so'rovdi, oldi orqa jidkis tormozligidan mana kelgan sotuvga Bulvar firmaniki. Oldi ham, orqasi ham jidkis tormoz qo'yilgan bo'ladi. Kolonkalari, kaska jiletlari bor. Asosiysi akkumulyatori 6 ta 70 lik akkumulyator qo'yilgan, miya motori 1800 lik. Sedenkasi tushadi, orqada odam o'tirib ketsa ham bo'ladi. Buni narxini 1130 vodiy bo'ylab dastlabki ekan. 500 kiloli, 300 kiloli motorollarimizni ham ko'rsatib o'taman. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Katta assortimentimiz bor. Yangiliklarimiz ham keladi. 500 kiloligimizning eng hadava ketib turgan modeli. Buni zo'r tomoni oldi dugalari o'zidan chiqqan, ancha baqvat qilib ishlangan. Asosiysi palovozli bo'ladi, 5 ta kelkali bu ham. Bortini tayini ham ko'rsatib o'taman. Profillari to'rttali, 4 ta resort, 4 ta amortizator qo'yilgan bo'ladi. Miya motori 1,5 bo'ladi. 6 ta 58 lik Xitoy akkumulyator qo'yilgan. Hammasini sandig'i bo'ladi. Buni narxini $880 vodiy bo'ylab dastlabki ekan. Ikki xil rangi sotuvda bor, mokriy, qora rangi. Hozirgi qish tungi 40-50 km yuradi bular. 300 kiloli motorollarimiz ikki xil varianti bor. Bunisining narxi $650, bunisi $680 vodiy bo'ylab tekin dastlabkasi. Buni qimmatligining sababi jidkis tormoz qo'yilgan, sakadiskalik, kaska jilet oynalari bor. Buniki kalotkali bo'ladi, oyna kaska jiletlari yo'q. 5 ta 32 lik akkumulyator qo'yilgan bo'ladi. Ikkalasi ham odam o'tiradigan, ham yukxonali bo'ladi, kolonkalarigacha bor. Akkumulyatorlar yil yangisidan qo'yilgan bo'ladi. Garantiyalarigacha yozib beramiz. Podiyomga panejnilarigacha qo'yilgan ikkalasini. Yuki bilan ham bemalol tortadi. $650-680. Ikki xil rangi sotuvda bor. Shularimizni jidkis tormozligini mana yangisi keldi. Yangisidan yig'ib
zakazga chiqarib beraveramiz. Murojaat qilaverasizlar. Har xil rangi mana sotuvda bor. Yonida eshikchalari bo'ladi, eshiklari ochiladi. Bunisi sakeriskali varianti. Bunga harakat bilan mana ham odam o'tiradigan bo'ladi. Yosh kattalarga eshikchasi bor, ochiladi. $300 kilolik mana Bodo firmani motoroli. Buni narxi $600. Bir dona qoldi, pul bo'shatishga berilyapti. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. 300 kilolik, ikki yonida eshigi bor motorimiz. Ham odam o'tiradigan, ham yukxonali bo'ladi. Jitks tormozli, sakadiskali, 6 ta 32 akkumulyator qo'yilgan. Miya motori 1200 bo'ladi. Bitta zaryad 60 km yuradi. Kaska, jilet, damkarat, balon kuluvchi hamma yo'q ichida komplekt bor. Buni narxini $780 vodiy bo'ylab qilib beraveramiz. Bu $680 degan variantimiz. Bu 650 lik variantimiz. 3 xildirli, 3 kishilik skuterlarimiz. Bular narxini $650 dan arzonrog'i kerak bo'lsa, arzonlari ham bor. $590-600 ligi ham bor. Shularda tomli varianti 5 ta 45 lik akkumulyator qo'yilgan, korpuslari temirli, tentlarigacha bor. 3 kishi bemalol o'tirib ketadi. Panejniylarigacha qo'yilgan. Arqa tomonini ham ko'rsatib o'tay. Bitta zaryadi 50 km yuradi. Ikki xil rangi sotuvda bor bular. Malochniy bilan mana shu pista rang sveti bor. Buni narxini 1250 vodiy bo'ylab dastavkasi ekan. Bu modelimiz ham mana chiroyli qilib ishlangan. Hozir buni ham ko'rsataman ochiq joyda. Katta diskadan qo'yilgan, Jitks tormozli bo'ladi. Buni zo'r tomoni sedinasi orqaga oldiga suriladi, regirovka bo'ladi. Chetdan past balandini to'g'rilab olsa bo'ladi. Yosh katta odamlarga rasmos qilib ishlangan. Arqa tomonlari. Buni ham tenti bor zavodskoy. Hamma mana shu tomli materiallarimizni tenti bo'ladi zavodskoy qo'yiladi skuterlarimizni. Jitks tormozli. 632 lik qo'yilgan. Buni narxini $1000 vodiy bo'ylab dastavkasi ekan. 2-3 xil ranglari bor. Bulvar firmasidan cho'ldirli tomli skuterimiz. Bu ham eng hadava ketib turgani. Buni zo'r tomoni, bularga nisbatan nariga skuterlarga nisbatan ancha 50 qilib ishlangan. Zadniy kameralargacha bor. Jitks tormozli salonni zavodskiy tent qo'yilgan bo'ladi. Bularning narxini 1200 vodiy bo'ylab dastavkasi ekan. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. 4 kishilik Labo'miz, 4 ballonli elektronli mashinamiz, kabinali, pol kabina hammasidan bor. Benzinli motor kerak degan akalarimizga benzinligi ham bor. Manzil Qo'qonda nomerlar pastda qoldiramiz. Zakaz bersalaring, olib borib yetkazib, ko'rsatib, garantiyalarga yozib beramiz.